Xabaringiz bor, Samarqand yana bir xalqaro anjumanga mezbonlik qilmoqda. 16-18 may kunlari Qadim va Navqiron kentda Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki boshqaruvchilar kengashining navbatdagi yillik yig'ilishi o'tkaziladi. Ta'kidlash joizki, mazkur tuzilma mamlakatimizda ijtimoiy-iqtisodiy islohotlarni amalga oshirishda faol ishtirok etib kelmoqda. Xususan 2022 yilda O'zbekistondagi loyihalar portfeli 3 milliard yevrodan oshgan. Bugun mazkur yig'ilish o'z ishini boshladi. Jarayonlardan hamkasbimiz muxlisa Solijonova va bizga xabar berishga shay bo'lib turibdilar. Assalomu alaykum, marhamat, efirdasiz. Assalomu alaykum, rahmat. Studiya Ko'hna kent Samarqand va Boqi shahar majmuasidan biz jonli chiqishlarimizni davom ettiramiz. Xabaringiz bor, 16-18 may kunlari Samarqanddagi Samarqand tumanida joylashgan Boqi shahar majmuasi Kongress holda Yevropa tiklanish va taraqqiyot bankining 32-chi yig'ilishi hamda biznes forumlari forumlar boshlanishi kerak edi va mana bu jarayonlarda forum boshlandi. Jarayonlar esa ayni qizg'in darajada bu yerda B2B uchrashuvlar hamda maxsus zallarda, xonalarda parallel sessiyalar mavzular davom etmoqda. Hamda ayni vaqtda esa bizda suhbatdosh bor. Navbatdagi suhbatdoshimiz Shahzod Sobirov, Xorazm viloyatidan kelgan tadbirkor, Data o'quv markazi asoschisi. Hamda Shahzod aka, assalomu alaykum. Aynan Yevropa tiklanish va taraqqiyot bankidan bevosita siz bilan muloqot qilganimizda ushbu bankdan siz grant yutib olganingiz haqida aytingiz. Ushbu grantni qanday yutib oldingiz va mana shu sarmoyani qanday qilib tadbirkorlik yo'nalishida sarfladingiz? Avvalambor, Yevropa tiklanish taraqqiyot bankini bilamiz, respublikada hozirgacha 2 ta viloyatda o'zini filialini ochgan. Bu Andijon viloyati va Urganch shahri, ya'ni Xorazm viloyatining Urganch shahrida va bizlar ham Xorazm viloyatida faoliyat yuritganimizdan keyin o'zim mana shu filialni xodimlari tadbirkorlarni yig'ib, o'zini imkoniyatlari haqida tanishtirgan. O'sha paytda biz ko'rdikki, Yevropa tiklanish taraqqiyot bankining kichik biznes uchun ajratadigan alohida fondi bor va o'sha fonddan grantlar ajratadi. Va biz ham qaysi yo'nalishda grant ajratadi desangiz, kichik tadbirkorga, kichik biznes bilan shug'ullanadigan tadbirkorga nima yetishmaydi? Resurs yetishmaydi. Bu moddiy resurs emas, bu xodimlar, masalan, aqliy resursdir. Masalan, shuning uchun ham Yevropa tiklanish taraqqiyot banki aynan consulting yo'nalish bo'yicha grant ajratadigan shunaqa o'zini направлениясi, ya'ni yo'nalishi bor ekan. Shu yo'nalishdan biz foydalandik. O'tgan yil davomida biz arizalar topshirdik. Bu bir necha oyga cho'zildi va aynan noyabr, dekabr oylarida biz o'zimizni markazimizni, ya'ni tadbirkorlik subyektimizni rebranding qildik. Shu paytgacha biz oddiy logotipdan foydalanayotgan bo'lsak, o'zimizni yangi professional ko'rinishga ega bo'lgan, yangi biznes upakovkasi, ya'ni sotuv upakovkasini, ya'ni boshqatdan rebranding qildik va buning uchun Yevropa tiklanish taraqqiyot banki 90 million so'mga yaqin grant ajratib berdi bizga mana shu consulting xizmatini qoplab berish uchun. Va biz mana shu grantni foydalanib professional konsultantlarga o'zimizni xalqaro darajaga olib chiqa oladigan brendimizni yangidan yaratdik. Bu bizga nima beradi? Bu bizga uchun nima uchun kerak edi bizga o'xshagan tadbirkorga? Biz ta'lim yo'nalishida tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanamiz. Hozirgacha O'zbekistonda bironta O'zbekiston ichidan chiqqan proyekt, ya'ni loyiha, tadbirkorlik, mana shu ta'lim loyihasi hali o'zini biron marta franshizasini chiqargani yo'q. Bironta, masalan, biz ko'ryapmiz, xizmat ko'rsatish sohasida biz restoranlar sohasida ko'rdik, franshiza qilayotgan tadbirkorlar, lekin ta'lim sohasida hali bironta bir tadbirkorlik subyekti o'zini franshizaga olib chiqqani yo'q. Franshiza degani biz o'zimizni bilimimizni, mana shu ta'lim sohasida 4 yildan buyon ko'p to'plab kelayotgan biznes boshqaruv bilimini, ta'lim sohasidagi o'zimizni bilimimizni boshqa bir tadbirkorlarga franshizaga berishimiz va O'zbekistonning hamma joyida o'zimizni brendimizga tegishli bo'lgan filiallarimizni ochishimiz mumkin. Nafaqat O'zbekiston, butun dunyoda ochishimiz mumkin. Va buni asta-sekinlik bilan ko'paytirish uchun bizga eng avvalambor mustahkam brend kerak edi. Biz nima uchun? Bu chunki brend bu faqatgina nom emas, brend bu ideologiya. Biz mana shu butun dunyoga, butun O'zbekistonga o'zimizni nomimiz bilan, o'zimizni qarashimiz bilan, o'zimizni konsepsiyamiz bilan kirib borishimiz uchun bizga albatta birinchi navbatda brend kerak. Chunki men har bitta mijoz bilan gaplasha olmayman. Brend bu biznesda mijozlar bilan muloqot tili bo'lgandan keyin biz aynan mana shu brendga urg'u berdik. Biz Yevropa tiklanish taraqqiyot banki bilan bitta rebranding masalasida grantimiz bilan cheklanib qolmaymiz. Biz mana ikkinchi grant uchun ham loyiha yozishni boshladik. Bu franshiza uchun mana Yevropadan kuchli franshizaga olib chiqib beradigan konsultantlarni yollab
o'zimizni franshiza modelimizni ishlab chiqmoqchimiz. Bu bo'yicha ham hozirda Yevropa tikanish taraqqiyot banki bilan hamkorlik harakatlari boshlangan. Buning uchun istalgan O'zbekistondagi istalgan tadbirkor Yevropa tikanish taraqqiyot bankidan men bilishim bo'yicha mana shu 120 million so'mgacha grant ola oladi. Consulting yo'nalishi bo'yicha va buning uchun nima qilish kerak? Buning uchun Yevropa tikanish taraqqiyot bankiga murojaat qilib, ularning formasi bor, ariza formasi o'sha yerga o'zini arizasini qoldirish kerak, ular o'rganib chiqadi va shundan keyin javob berishadi. Rahmat Katokyon, Shahzod aka. Ko'rganingizda Yevropa tiklanish taraqqiyot banki navbatdagi yig'ilishlarida ham, panel sessiyalarida ham mana shunday kichik biznes egalarini, tadbirkorlarni, ayollar tadbirkorlarini qo'llab-quvvatlash uchun loyihalarni moliyalashtirish uchun navbatdagi muloqotlar davom etmoqda. Biz jonli reportajlarimizni davom ettiramiz. Bizda hozircha mana shunday ma'lumotlar. Studiya, rahmat. Katta rahmat sizga ham ma'lumotlar uchun. Hurmatli e'tibor tomoshabinlar, mazkur anjuman doirasida o'rin olgan tadbirlarni kun davomida e'tiboringizga jonli efirlarda havola etib boramiz.